27 iyul 2022 yıl sog'lom turmush klinikamizga kelgan bemorlardan birlari. Bular gipoksik ishemik ensefalopatiya DCP kasalligi bo'yicha bizga mart oyida murojaat qilganlar. Bularda qanday o'zgarish bo'lganini so'raymiz. Avval tomografiya qog'ozlarini ko'rib olamiz. Bularda miyaning tashqi ko'rinishi bo'yicha 40% miya yo'q deyilgan, lekin hozir bola emaklashni boshlayapti. Yurishni ham boshlayapti. Assalomu alaykum. Bizga kelganingizdan beri qanaqa o'zgarishlar bo'lganini aytib bersiz. Biz sog'lom turmush klinikasiga 3 oy oldin kelgandik. 10 kun yotib davolandik. Shu mobaynida yurish harakatlari yaxshilandi. Bir qo'llab yurg'izsam, qo'lim bilan ushlasam yurishga harakat qilishni boshladi. 10 kun yotib davolanganimizdan keyin bizga 3 oy 3 oy qatnab 3 oy 3 oy qo'yib berdi. Bizga doktor 3 oy yot keyin kelasizlar dedi. 3 oy mobaynida uyda emaklashni boshladi. Ba'zi gaplarimga tushunishni boshladi. Suv ichaman deyishdi. Ko'tar deyishdi. Ko'chaga chiqishlarni sal bo'lsa ham tushunib qoldi. 3 oydan keyin mana kelib yana 10 kun davolandik. 10 kun mobaynida harakatlari juda yaxshi bo'lib qoldi. Derazaga chiqishdi, karavatga chiqishdi, o'rganib qoldi. Bizdan avval qayerlarda davolanib ko'rgansizlar? Qanaqa diagnozlar qo'yib bergan ular? Ular Samarqandda davolandik 1,5 yil mobaynida. 1,5 yil mobaynida Samarqandda davolandik. Yaxshi tarafga o'zgardi, lekin miya naboratiga ketib, gapirishlari, harakatlari, tushunish ohanglari ular umuman o'zgarish sezilmadi-yu, lekin harakatlari yaxshi bo'ldi Samarqandda ham. Lekin bu yerga kelganimizda Xudoga shukr, ancha rivojlanish yaxshi. Rahmat. Alloh shifosini bersin. Bundan ham yaxshi natijalarga erishinglar. Rahmat. Sog' bo'linglar.